Assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar. O'zbekiston 24 telekanali o'z dasturlarini davom ettiradi. Studiyamiz mehmoni Innovatsion rivojlanish vazirligi mas'ul xodimi, tibbiyot fanlari doktori Gulnora Jambekova bo'ladilar. Studiyamizga xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Bugun siz bilan allergik kasalliklar xususida suhbatlashishni maqsad qildik. Dastlab allergik kasalliklar, uning kelib chiqish sabablari xususida ma'lumotlar bersangiz, marhamat. Hozirgi kunga keladigan bo'lsak, ayniqsa bu eng ko'p tarqalgan allergik kasalliklardan bir turi bu respirator sistemaning kasalliklari. Respirator deganda nimani ko'ramiz? Agar biz suv ichmasak, mayli turamiz 1-2 kun. Ovqat yemasak turamiz, lekin havo olmasdan biz 5 minut ham tura olmaymiz. Demak, havoda bo'lgan normada ham ba'zi odamlarga ta'sir beruvchi sabablari chiqyapti hozir. Nimadan iborat mana shu kasalliklar simptomlari? Bu simptom deymiz, bu belgilari. Agar deb shunaqa aytadigan bo'lsak, asosan nafas olish tizimi bo'lgandan keyin bu burun asosan burundan nafas olamiz. Bu tomoqda ham bo'lishi mumkin, demak, burun tomondan bu burun oqish, aksurish, burun bitish juda ham ahamiyatga ega simptom hisoblanadi. Ko'zdan yosh oqish eng asosiy joyi bu belgilar shamolishga ham o'xshash belgilari. Lekin allergik tomondan bo'ladigan bo'lsa, bu asosan bu qichishlar bilan paydo bo'ladi. O'sha qichish sababidan bo'ladigan bo'lsa, bu aqsa urishga yo'l beradi. Bu aqsa urish degani bu badanimiz o'zini himoya reaksiyasi hisoblanadi. Lekin allergiyaga duch bo'lgan odamlarda bu kerak darajadan ko'proq bo'ladi. Agarda atrof muhitda ancha narsalar ko'p bo'lsa ham, lekin immun tizimida o'zgarish bo'lmasa, bu sababi yuzaga chiqmaydi. Nima uchun bu allergik kasalliklar shuncha ko'paydi? Ayniqsa atrof muhitda noorganik narsalar bo'lgan uchun bu nafas tizimiga zarar keltiradigan sezuvchanligini oshtiradigan. Demak, sezuvchanligi oshgan bo'lsa, o'sha oldinga ta'sir bermaydigan gul changi bo'ladimi, uy changi bo'ladimi, qanaqadir hasharot chaqqanda bo'ladimi? Bu bizlarga ta'sir bermaydi. Lekin agarda immun tizimi o'zgarsa, agarda mana shu himoya reaksiyalari o'zgarsa, atrof muhitda mana shu ximik, noorganik narsalari ta'sirchanligi bo'lsa, o'shanda rivojlanishi mumkin. Bahorda o'zi gullaydigan narsa, o'zi bahordan chiroyli fasl bo'lmasa kerak. Lekin bizlar allergik kasal bo'lgan bemorlar faqat burun, ko'z emas, lekin astmaga ham duch bo'lgan odamlar juda ham ko'p. Bularga nojo'ya ta'sir qiladigan bu sababi bu o'simlik changi. Eng ko'p allergiyani chaqiradigan o'simliklar changlanishga yo'l beradi. Eng ko'p zarar keltiradigan o'simliklar bu shamol orqali changlanadigan. Demak, o'simlik changi juda ham mayda, yopishqoq emas, bemalol shamol orqali uzoqlarga tarqaydigan o'simlik changi hisoblanadi. Buni ham yana bitta nojo'ya ta'siri bor. Agarda bir paytda gullayotgan narsa bo'lsa, demak, oldin fasllar ajralib turardi. Hozir iqlim o'zgargani uchun changlana degan paytlar bir-biriga qo'shilib ketyapti. Allergik rinit bo'lgan bemorlar astmaga aylanib ketishi mumkin. Bemorlar kelganda nima uchun hozir ko'paydi degan savol berishadi hammasi. Hammasi o'sha iqlim o'zgargani uchun. Bitta tavsiya beraman. Keling, iqlimni biz hozir bitta o'zimiz hech narsa qila olmaymiz. Agarda uyda ichida, uy atrofi ichida bo'ladigan iqlimni o'zgartirishimiz mumkin. Demak, ovqatlar tomonidan mana bu ximik noorganik bo'yalgan kraskali narsalarni bolalarimizga olib bermasak, sezuvchanligini olib kelmaydi. Ikkinchi tomonda atrof muhitda o'tkazibotgan daraxtlarimizga ahamiyat bersak, qaysi birisi yaxshiki bo'vati, qaysi birisi nojo'ya ta'siri berishi mumkin degan gapda, o'shanda biz landshaft dizaynga, faqat modaga, bu modaga tushdi degan narsaga ahamiyat bermasdan, zarar beradigan daraxt o'simliklarni atrofimizga uncha kirgizmasak, bu invaziv daraxtlar hisoblanadi. Terak daraxtining allergik kasalliklar chaqiradigan navi bor deyiladi-da. Umuman keling, mana shu teraklar, daraxtlar haqida bir ma'lumot berib o'tsangiz, qanday holatlarda ular allergiya qo'zg'atadi? Shular haqida bir to'xtalib o'taylik, marhamat.
Daraxtlarning o'zi o'simliklarni allergiya chaqiradi degan narsasi bu changi hisoblanadi. Changi bu oqsillar juda ham ko'p miqdorda tarkibida oqsil bo'lgan uchun badanga tushganda moyilli bo'lgan odamni badanga chiqqandan keyin immun tizimini o'zgartirgan holatda o'sha allergiyani chaqiradi. Allergiya degani nojo'ya ta'sir degani. O'simlik changlariga keladigan bo'lsak, o'zi bu tabiiy narsa, o'zi allergiyani chaqirish kerak emas. Qaysi qanaqadir holatlarda bu allergiyani chaqirib qoladi. Bu birinchi nasldan naslga o'tadigan moyillik bo'lishi mumkin. Buni orasida atrof muhitda bo'lgan ximik aralashlar, gazlarni anaqasi sezuvchanligi oshtirgan uchun bunaqa bo'ladi. Buni ustiga yana mexanik darajada sezuvchanlikni oshtiradigan omil ham bor. Agarda hozirgi kunda o'sha terak o'tadigan bo'lsak, hozir gullayotgan paytda, gullagan paytda ozgina o'tgandan keyin biz uchib yurgan paxmoqni ko'ramiz. Asosan odamlarda shunaqa tuyg'u paydo bo'ladi, terakni paxmoq uchib yurganda o'shanda allergiya qo'zg'aydi degan. Nimaga desangiz, bu ko'zga ko'rinadigan narsa, buni ustiga bu mexanik darajada o'sha nafas olish yo'llariga mexanik sezuvchanligini beradi. Buni ustiga ustida adsorbent bo'lib, o'sha boshqa o'simlik changlarini o'ziga yig'ib, o'sha taksiga o'xshab, o'sha yurgizadi o'sha atrofda. Lekin asosan olganda terak paxmog'i bu allergen hisoblanmaydi. Paxmo bu teraylarni onali turini mahsulot hisoblanadi. Demak, boshqa tomondan oladigan bo'lsak, agarda olmani oladigan bo'lsak, changi bu guli agarda mahsulot deganda bu olmani o'zi bo'ladi. Terakni otalik daraxti alohida bo'ladi, o'shani ustida changi bo'ladi. Onalik daraxti alohida bo'ladi. Demak, agarda biz landshaft dizaynga keladigan bo'lsak, yoki daraxtlarni o'sha ko'katiradigan, anaqani ishlatadigan bo'lsak, ko'proq mana shu otalik daraxtlarni navini ishlatishimiz mumkin. Bugun mamlakatimiz bo'ylab yashil makon umummilliy loyihasi amalga oshirilyapti va bu tadbir doirasida barcha hududlarda keng miqyosda daraxt ko'chatlari ekilyapti. Mana shu jarayonlarda inson salomatligi uchun bir foydali bo'lgan ko'chatlarni ekish va yangi ko'chat turlarini yaratish bo'yicha ham Innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan chora-tadbirlar amalga oshirilyaptimi? Biz hozir atrof muhitda bu qaysi o'simliklarning changi ko'proq o'chiriydi, o'shani aniqlayapmiz. Bu demak, bu chang qopqonlari orqali o'sha havoda uchib yurgan o'sha qaysi turlari, qaysi daraxtlarni, qaysi o'simliklarni changi bo'lgani uchun ikkinchi tomoni biz analiz qilib turgan joyda o'sha bemorlarimizda analiz qilib multipleks analiz deganda bitta ko'rganda bu 300 turdagi aniqlaydigan analizimiz bor. Bizani vazirlik tomonidan ayniqsa bizani markazimizda hozir o'rganib kelyapti. Qaysi bemorlarda qaysi daraxtlargami o'sha ko'chatlargami nimaga bo'lsa ham o'shani analiz orqali o'rganib kelyapmiz. Allergiya bezovta qilayotgan va mana shu allergiya sababli o'zini noqulay his qilayotgan fuqarolar soni oldingi yillarga nisbatan biroz ko'proq. Buning asosiy sabablari nimada? Faqat atrof muhitda emas, uyda ichida ham bilib-bilmasdan dorilarni ham ishlatish kerak emas. Bu immun tizimini o'zgarishiga olib kelyapti. Allergiya deganda bu yana bir marta qaytaraman, bu immun tizimini o'zgarishi. Faqat atrof muhitda o'simlik bu tabiiy narsa, bu normal darajada o'z miqdorda bo'ladigan narsa bo'lsa, buni zarari bo'lishi mumkin emas. Har daraxtini, har o'simlikni o'zini joyi bor, o'zini xususiyati bor. Demak, agarda allergiyani mashu daraxtlar ko'p allergiya chaqiradigan bo'lsak, bu umuman buni olib qo'yish degan ma'noda emas. Demak, bularni o'zini joyi bo'lishi mumkin. Agarda hozir bizlarni topamiz, biz bilamiz hozir уже asosan qaysi shahardagi qaysi daraxtlarni changi ko'proq allergiya beriyotgan analiz orqali biz bilamiz. Allergik kasalliklar ko'proq bahorda va kuzda qo'zg'aladi-da. Buning sabablari nimada? Nima uchun aynan bahorda va kuzda ko'proq qo'zg'aydi? Gullaydi, gul changi, o'simlik changi. Bahor fasli eng chiroyli fasl hisoblanadi. Hamma tabiat uyg'onadi. Bu uyg'ongani bilan hammamizga bu ko'zimizga ham hammamizga kayfiyatimizga juda ham quvonch keltiradi. Lekin allergik tomondan bu bemorlar hammasi bu qiynaladi. Sababi bu shaxslarda
allergiya degan narsa bu burun qichishlar, ko'z qichishlar, bunaqa yoki yutalishlar bo'lishi mumkin. Sababi gul changiga sezuvchanliklari oshgan tufayli. Sezuvchanlik oshgani tufayli bu immun tizimida o'zgarish o'tayotgani sababli bo'ladi. Chang beradigan daraxtlar bu shamol orqali allergiyani chaqiradigan daraxtlar bu shamol orqali changlanadigan daraxtlarga hisoblanadi. Allergik kasalliklari bor yurtdoshlarimizga nima tavsiyalar berasiz? Ular ko'proq nimalarga amal qilishlari kerak bo'ladi? Tavsiyam ertalab gullar ochayotganda xonani havolantirish kerak emas. Ko'chada aylanib yurgandan keyin, uyga kirgandan keyin o'z ko'chada yurgan kiyimlarni hammasini almashtirish kerak, qo'l yuzini yuvish kerak, xo'llatish kerak. Demak, ko'chada tushgan gul changlarini uyga olib kirish kerak emas. Nimaga desangiz, uyda ichida gul changi kam, tashqarida gul changi bor. Ko'chadan o'shib kelgan odam o'zi bilan olib kelishi mumkin havoda. Demak, uyda ham keyin bu bo'lishi mumkin. Uyda hech qanaqa ximiyoviy narsalarni ishlatmaslik kerak. Ayniqsa aromatik tomondan o'shalarni ishlatmaslik. Sizga ma'lumotlar uchun bugungi dasturimizdagi ishtirokingiz uchun minnatdorlik bildiramiz. Studiyamizga yana bir bor xush kelibsiz. Rahmat. Qadrli teletomoshabinlar, eslatib o'tamiz. Studiyamiz mehmoni Innovatsion rivojlanish vazirligi mas'ul xodimi, tibbiyot fanlari doktori Gulnora Jambekova bo'ldilar. O'zbekiston 24 telekanali o'z dasturlarini davom ettiradi. E'tiboringiz uchun tashakkur. Salomat bo'ling.